Laktaning haqida qisqacha tushuncha. Ushbu vosita kukunsimon, oq yoki malla rangda bo'lib, o'ziga xos hid va ta'mga ega. Biologik xususiyatlari. Biologik faol qo'shimcha tarkibiga bifido va laktobakteriyalar, tabiiy antibiotiklar, vitaminlar, fermentlar va organik kislotalar ishlab chiqarib, organizmda modda almashinuvini yaxshilaydi. İçek infeksiyalarga nisbatan antagonistik faollikka ega bo'lib, shu sababdan içek mikroflorasini me'yorlashtirish va immunitetni mustahkamlash uchun qo'llaniladi. Qo'llanilishi: probiotik içek buzilishlarini oldini olish, dezbakteriozni bartaraf qilish va içek mikroflorasini me'yorlash uchun antibiotiklar bilan davolanishdan so'ng o'tkir ichak infeksiyasi va surunkali kolit, gastrit, gepatit kasalliklarida qo'llaniladi. Preparatning og'irligi 1 gram bo'ladi. Preparatni 37 gradus qaynatilgan suvda yoki sutda eritiladi. 50 mg suvga preparat qo'shilib, yaxshilab aralashtiriladi. Ovqatdan 20-30 daqiqa oldin iste'mol qilinadi. Oshqozonida kislota miqdori yuqori bo'lgan bemorlar bo'lsa, unda ovqatdan keyin 20-30 daqiqadan keyin iste'mol qilinadi. Kattalarga kuniga 10 doza 2 flakon buyuriladi. 12 yoshgacha bo'lgan bolalarda esa 5 doza 1 flakon buyuriladi. Preparatni bir oy davomida qabul qilish tavsiya etiladi. Odatdagidek ovqatlanish tartibi buzilganda oshqozon va ichak yo'lida kuzatiladigan noqulayliklar bartaraf qilish uchun bir marta qabul qilinadi. Preparatni quruq va qorong'u joyda saqlansin. Do'stlar, ma'lumotlarimiz, arzimagan ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.